Shu videoda kipriklarim qanaqa zo'r o'sayotgani shunda bilingan a. Shu videoda ham kipriklarimni har doim qayta-qayta tomosha qilaman. Shu videoni qo'ygan kunimda ham direktimga bomba tushgan. "Voy, kipriklaringiz bunaqa uzun emas edi-yu" degan SMSlar juda ham ko'p kelgan. Chunki kuzatuvchilarim bilishadi-da, oldin полный пучковый kipriklar ulab yurganman. Bu hammasi o'sha сыворотка m natijasi, qizlar. To'g'risini aytaymi, sizlarga nimanidir tavsiya qilib sotsam, birinchi navbatda o'zim sinab, u mahsulot ishlashiga ishonch hosil qilib, ana undan keyin sotuvga qo'yish odatimni sevaman. Har doim ishonchli, sinovdan o'tgan mahsulot sotuvga qo'yganim uchun ham sotuvga qo'yganimdan keyin natijalar tonnalab keladi. Kelinglar, man sizlarga klientlarimni natijalarini ham ko'rsataman. Man birma-bir natijalarni qo'yaman, a sizlar bo'lsa har biriga baho berasizlar. Ko'rib turganinglardek, bu сыворотка kiprik qoshlarni o'stiradi, yangi tolalar chiqishiga yordam beradi. Kiprik va qoshlaringlarni qalinlashtirib beradi. Aytuvdim sizlarga, tabiiy kipriklarni trendga chiqaramiz deb. Bu hali hammasi shunchaki boshlanishi. Trenddan qolmaslik uchun zudlik bilan tabiiy qosh kipriklaringlarni mani сыворотка m bilan o'stiringlar. Shu nomerlarga Telegramdan yozsanglar, sizlarga bu сыворотка haqida to'liq ma'lumot beraman. Birgalikda tabiiy qosh kipriklarni trendga chiqarishda davom etamiz.